Assalomu alaykum. Chevrolet Gentra avtomobili zamonaviy qilib etganda tuning qilindi. Ravon fari o'rnatilgan. Bozorlarda sotuvda narxi $335. O'zini farasini yechib olib qolinsa, yaxshi yangi bo'lsa $60 o'zini farasi hisoblab olib qolinadi. 335 dollardan $60 ayirsanglar o'zini narxi kelib chiqadi. Farani holatiga qarab hisoblab olib qolinadi. Prativa tumankasiga oq led o'rnatilgan. Buni faqat tumankani yechib olib kelsanglar 400 ming so'mga o'rnatib beramiz. 1 yil kafolati bilan 1 yil ichida kuyib qolsa, ishlamay qolsa bepul qarab beramiz, to'g'rilab beramiz, xudo xohlasa. Nomer orqasiga plastmassa qo'yilgan, har bitta detallarni gapirib o'tirishga harakat qilamiz, gapirib o'tishga to'g'rirog'i. Nomer orqasiga plastmassa qo'yilgan, nomer o'ziga rezinkali, hozirgi oxirgi pad nomerlardan shu qog'oz chiqmasligi uchun ablisovga qo'yilgan, Malibu signal ichida turibdi, faralarni tegida Pabeda signal o'rnatilgan. Hop, orqasidagi plastmassasi 15 ming so'm. Rezinka nomerga qo'yiladigan rezinka 50 ming so'm. Ablisovga qo'yildi. Ablisovkani narxi 300 ming so'm. Hamnaqa endi sal chiroyliroq bo'lishiga yozuv ham qo'yildi. Shu yozuvining narxi 35 ming so'm. Malibu signal o'rnatilgan, ablisovkani orqasiga Malibu signalni narxi $10. Farani tagiga qizil, orqasi qizil Pabeda signal o'rnatilgan, uning narxi 165 ming so'm. Aslan oy mashinani ko'rinishini chiroyli ko'rsatadigan narsalardan bittasi, eng muhim narsalardan bittasi shu chiroy uchun. Bu diske bo'ladi. Diske 18 razmerida. Ko'rgan bo'lsangiz, amerikanskiy firma Vossen firmasini videosini ham qo'yib qo'yganmiz. Mana o'sha eng savremenniy deganda shu zamonaviy eng oxirgi usulligi ko'rinishdagi diskalar. Razmeri, balonni razmeri 215x40x18. Ko'rinishini o'zingizlar ko'rib baho bersangiz bo'ladi. Diskani narxi xudo xohlasa $850 baloni bilan birga. Eng oxirgi narxi shunaqa, lekin bizga bu mashinaning egasi shu diskga sotadigan akamizga yaqin bo'lganligi uchun shunaqa narx qilib etishgan. Xudo xolisi inshaalloh kimga kerak bo'lsa shunaqa narx qilib beramiz. Agar narx o'zgarib qolmasa hozirgi kunda shunaqa narx. Hop, salonga keladigan bo'lsak. Xrom knopka qo'yilgan. Hozir ancha rivojlandi, ancha modada. Qaron knopkalar qo'yilgan, bu zavodskoy diamond dub o'zida bo'ladi, zavoddan shunaqa chiqqan. Qaron knopka yana pechka priborlariga qo'yilgan. Avarinkasi ham qaron knopka bo'lgan, avtomat priborlari, avtomat ko'rsatadigan winner knopkasi. 4 eshik knopkasi xrom bo'lgan. Xrom knopkani narxi mana bu yerda ko'rsatib bo'lmaydigan, ko'rsatib bo'lmaydigan narsa bor ekan, o'sha yomon narsaga ko'zingiz tushib qolsa ahamiyat bermaydi. Iloji bo'lsa shu narsaga yaqinlik qilmaydi. Optajariy bu yerda. Xrom knopkani narxi zaminga pechka priborlari bilan birga $150. Faqat 4 eshikni knopkasi, avvalinki knopka va avtomat priborni winner knopkasi bilan birga $75 zaminga almashtirib berish. O'zingizlarga olib qolamiz, o'rniga buni qo'yib beramiz.
Hop, mana men bu joyi ham dub bo'lgan. Akvaprint. Qolgan joylar bilan patmas bo'lgan, mana diamond, bu ham almashgan. Bunisi zaminga 20 dollar. Bunisi zaminga 18 dollar. O'ziniki olib qolinadi, o'rniga bu qo'yib beriladi. Faqat qo'yib berish xizmatiga alohida kelishamiz. Xudo xohlasa. Chrome knopka bo'yicha maslahat berdik. Endi Mercedes rul. AMG Mercedes rul. Mercedes rul Chevrolet emblemasi. O'rtadagi airbagi bozor bo'yicha Sergelida bitta dona bor ekan. Sergeli avto ehtiyot qismlar bozorida. Farhodskiy avto ehtiyot qismi, Farhod avto ehtiyot qismlar bozorida esa bitta dona qolgan ekan. Hozircha Sergelida qolmadi, Farhodskiyda bor. Kelsangiz, xudo xohlasa bo'ladi. O'zining narxini shu do'konchi tanishimiz adashmasam 45 dollar dedilar. Endi kimdirlar xohlaydi shu narsani. Mashinasi Chevrolet bo'lgandan keyin Mercedes emblemali narsa qo'yishni xohlamaganlar e'tiboriga. Xo'p, rulimizni patsetkasi ham bo'lgan, knopkalari o'zi oranjiy, sabzarang qo'yilgan, bu ko'k qilingan. Qorong'ida ko'rinadi, rasmga olib xudo xohlasa qo'yib qo'yamiz. Rulli o'zining narxi 280 dollar Chevrolet emblemaligi. Mercedes emblemaligi bo'lsa 270 dollar bo'ladi. Bu ham mana dub qilingan Aquaprint Diamond Design. Orqasida tiptronik knopkalari va tiptronik knopkalari o'rnatilgan. Tiptronik knopkalari o'rnatilgan. Xo'p, mana avtomat karobkani biz mexanikki variantiga o'tkazamiz. Mana mexaniki, bu avtomat. Va gazni bosib ketursangiz, o'zi avtomatik o'vuradi. A bunda ruchni olish kerak. Mana bunday qilsangiz, pastga orqaga oladi, bunday qilsangiz 2 3 4 5 gacha ham oladi mana. Biz xuddi shu narsani endi tabloda boshqaradigan qilganmiz. Mana bunday tepaga qilsam 2 bo'ladi tabloda, pastga qilsam 1 bo'ladi. Endi xuddi shu narsa mana o'ng qo'lda 2-chi skorstga olinadi. Chap qo'lda 1-ga. Orqaga qaytariladi xullas. Balandligi chiqib ketayotganingizda avtomat korobkani o'zini kuchi yetmasa, shu naqbat mexanikiga olib ham yursangiz bo'ladi. Yoki tezroq yurishingiz kerak, obrot ko'tarib, ozgina mashinani sal qiynab yuraman, tezroq yuraman, obrot ko'taraman desangiz, mana bu narsani ishlatsangiz bo'ladi. Mexanika varianti. Jarayonda xuddi mexanikadagi avtomat korobkadek ishlamasa ham endi xullas shunaqa qilib xohish istakka qarab qo'yib berganmiz. Xo'p, rul to'g'risida ma'lumot berdik. Endi start stop qo'yilgan. Firmasi EasyCar, ishlasi juda ham yaxshi, kafolati ham bor. 1 yil kafolati bor. Buni narxi 55 dollar, o'rnatib berish 80 ming so'm. Altay magnetofon qo'yilgan. Bluetooth bor. Fleshka, USB, AUX. USB tiqiladigan joyi, AUX qo'yiladigan joyi, disk tiqiladigan joyi, Bluetooth o'zida avtomatikki ulab bemalol gaplashib ketsa bo'ladi. Buni yana ixchamlik, yaxshi tarafi rulovoy upravleniyasi o'zida bo'ladi. Magnetofonni bitta dona orqasida sim chiqqan, shuni rulga to'g'ri ulasa lanch deydi buni. Hech qanaqa ishlamay qolish ehtimoli juda ham kam. Ahamiyat bergan bo'lsa-da juda ham ko'p mashinalarda ishlamay qoladi. Chip qo'yilgan bo'lsa, shu quyosh nurida uni ham yaxshi joyga qo'ysa, u ham ishlayveradi. Endi buni yomonlamoqchi emasmiz, bu undan yaxshiroq demoqchimiz. Shu afzallik taraflari shundan iborat. Yana bu mashinaga xo'p, salonda tushuntirib o'tdik. Alpha magnetofon qo'yilgan, apparatura haqida
alohida ma'lumot beramiz. Mejigar 908 qo'yilgan. Mejigar 908 o'rnatilgan. Akamizlarning, qadrdon akamizlarning nomerlari ham, nomer qo'yadigan narsa ham bor, juda ham xushchan chiroyli turadigan narsa. Buni narxi 20 ming so'm. Mejigar 908 chexollari taqilgan, suvda ursa tepsa, mashina bosib ketsa ham ishlaydigan mejigarlardan qo'yilgan. Sifati juda ham yaxshi, 1 yil kafolati, 2 yil kafolati bor. Bundan 1-2 yil oldin 1 yil kafolat bilan berishyapti edi, hozir 2 yil kafolat bilan berishadi. 2 yil ichida o't ishlamay qolsa, buzilib qolsa, tekinga misol uchun pejir ishlamay qolsa, tekinga almashtirib berishadi. Qolgan 906, 905 va boshqa modellarda mejigari pejirga garantiya berilmaydi, chunki pejir qo'ldan tushib ketishi ehtimoli bor, suvga kirib ketishi mumkin. Bu suvda ham shu qo'ldan tushib ketsa ham ishlayveradigan variant. Xo'p, ishlash ochadi, yopadi, zavod qiladi, bagaj ochadi. Xo'p, xullas hammasi bir xil narsa. Yaxshi tarafi shu suvda ishlaydi, ursa tepsa ham hech narsa qilmaydi. Chevrolet Cruze avtomobilini kriloga qo'yiladigan bunaqa narsasi qo'yilgan. Tavrotniga shishasi xrustalli, o'zini radnoy bilsangiz, mutni orqa varianti ichki qismi ko'rinmaydigan bo'ladi. Bu narsa ham ancha modada. Shu mashinani yaxshi ko'radigan odamlar juda ham yaxshi bilishadi. Buni narxi 10 dollar qo'yib berishi, kriloni egoda chaqlab, zazorlarni keltirib qo'yish 80 ming so'm. Xo'p, mana ham narsani ko'rsatmoqchi edim biz sizga. Sizlarga. Nasibli bakka o'rnatildi. Qorong'uda yonadi. Skromli, chiroyli. Avtomatik quplanadi. Hozir pejirga o'rnatilgan shu narsa o'zi ham knopkadan ham ishlayveradi. Hop, chexol qo'yilgan. Baddiman. Oxirgi rusumdagi chexollardan narxi 110 dollar. Sifati ancha yaxshi, mana ko'rib, ko'rinishini ham ko'ryapsizlar. Mashinani ko'rinishini ham o'zini radnoy chexoliga har xil narsalar tushib ketishi ehtimolini oldini oladigan narsadan bittasi. Shu narsani sababchi qilib yaratib qo'ygan. Shundaylar yo'q. Faruqligi jentri yozuvli nikkellar qo'yilgan, qirilmasligini, chizilmasligini oldini oladi plastmassasini. Buni narxi 20 dollar. Diski haqida gaplashdik. Orqasiga chiroyli uni artib, silab qo'ysa arziydigan 222 AMG 222 dizayniga faralar o'rnatilgan. Buni narxi o'zini farasini yaxshi bo'lsa, olib qolishi bilan buni o'rnatib berish 95 dollar bo'ladi. Hozirgi kunda ancha narxi tushgan. Oldinlari 125, 130 dollar bo'lardi zamenga. Xo'p, fara haqida ma'lumot berdim. Mana ikkita tarafini ham ko'rsangiz bo'ladi. İkkita tarafiga ham qo'yilgan. Xo'p, orqa bagajga spoiler qo'yilgan. Spoiler mana bu narsa qo'shimcha mashinaning ko'rinishini ancha ochadi, mana uzoqdan ham ko'rishingiz mumkin. Mana degan so'zni ishlatmasligiga odatlangan edim, bu videoga qo'shilib qoldi, chunki 15 minut bo'ldi. Aybki bermaysizlar, jahlingiz chiqmadan shu ko'p internetlarda mana degan so'zni ishlatiladi. Xudo xolisa bundan buyog'i ishlatmasligiga harakat qilamiz. Spoiler o'zining narxi 100 ming so'm. O'rnatib berishi 25 ming so'm. Eksklyuziv yozuvlari qo'yildi. Nomerga o'sha samofer qo'yilganligi uchun rezinkali pad nomer ruschasiga yetgandi. Shunaqa narsa qo'yilgan. Xo'p, bagajni pastkichasiga, bamperchasiga o'tsak, difuzor qo'yilgan. Difuzor qo'yilgan. Bu tormozni bosib olsangiz,
Turumuzu basgandi, gabaritni yoqqanda mana bu narsa xira bo'lib yonib turadi. Turumuzu basgandi yonadi. Oling turumuzni. Bosing. Qorong'ida juda ham chiroyli ko'rinadi. Xudo xolisa qorong'ida kelsalar inshaalloh ishxonamizga keladilar albatta. Salomatlikni ko'rishlar. Ha, tashqarisiga nikil qo'yilgan. Bu narsani o'zini narxi 120 ming so'm, o'zini narxi deganda shu sotuvda 120 ming so'm. Qo'yib berishi 30 ming so'm. Baku haqida aytib o'tildi, Cruz Powerni haqida aytib o'tildi. Mana yondan ko'rinishi 8.18 razmerda. Sug'ur haqida gapirildi. Bunu faqat Telegram'ga qo'ya olamiz, Instagram'ga addenni bir minut qilib olib qo'yishga harakat qilamiz. Bu videoni endi faqat shu Telegram kanalda, YouTube kanallarda ko'rishingiz mumkin. Bularning hammasi Comfort Tuning a'zolaridan qo'ldan kelgancha harakat qilib qilingan narsalar va xalqimizga shu narsalar haqida ma'lumot berishni foydali deb bildik. Har doim harakatda bo'lishlik nasib qilsin barchamizga. O'zbekiston yoshlari, ne to'liq O'zbekiston, barcha yaqin aka-ukalarimiz bekor yurgandan ko'ra hech bo'lmasa qanaqadir hunarni egallab, shu hunarni qilib, shu hunardan rohatlanishi barchamizga Alloh nasib qilsin. Yaxshi niyat har doim yaxshi. Hamma narsa niyatga bog'liqligi uchun yaxshi niyat qilib shu narsalarni qildik va shu videoni oldik. Hammaga sog'lik, salomatlik. İnşallah yine kalın ya işlerimden hoş geldiniz.